Dünyanın köpkine davlatlarda qishloq xo'jaligi ekinlaridagi mahsuldorlikning pastligi, oziq-ovqat zanjirining yetarli darajada rivojlana olmayotgani haqidagi ma'lumotlardan ko'pchiligimizning xabarimiz bor. Va aynan Birlashgan Millatlar Tashkilotining oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti ma'lumotlari ham so'nggi oylarda dunyoda oziq-ovqat narxlari ortib borayotgani, bu esa so'nggi 50 yil ichida eng yuqori ko'rsatkich bo'lganligini qayd etgan. Bunday sharoitda esa mamlakatimizda qishloq xo'jaligi ekinlarini yetishtirish va qayta ishlash, yuqori sifatli va arzon oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berish uchun istiqbolli dasturlar hayotga tatbiq etilmoqda. Buxoroda ham zaruriy tovarlar eksportini cheklash bilan bir qatorda, o'sha turdagi tovarlar importini rag'batlantirish bilan ichki bozorlardagi narxlarning barqarorligini ushlab turish choralari ko'rilmoqda. Farmon asosida raqamlar tahliliga murojaat etadigan bo'lsak, 2022 yilda va joriy yilning o'tgan davri mobaynida 431 ta tadbirkorlik subyektlari xorijdan olib kelgan 301,2 ming tonna tovarlari uchun bojxona bojidan 905,4 milliard so'm imtiyozlar qo'llanilgan. Mazkur farmonning Buxoro viloyatidagi ijrosiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ijtimoiy muhim ahamiyatga ega tovarlar, ya'ni xurmo, kivi, olma, shakar, no'xat, krahmal, alkogolsiz ichimliklar, shokolad, kosmetika vositalarining arzonlashtirilgan narxda sotilishi bo'yicha chora-tadbirlar ko'rilayotganini ko'rishimiz mumkin. Buxoro viloyati bojxona boshqarmasi ixtiyoridagi tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postlarida tadbirkorlik subyektlari bilan tovarlarning arzonlashtirilgan narxlarda sotilishi bo'yicha tushuntirish ishlari amalga oshirilmoqda. Shuningdek, Buxoro viloyatidagi savdo shoxobchalarida mazkur farmonning mazmun mohiyati yuzasidan targ'ibot ishlari amalga oshirilmoqda. 36 turdagi tovarlarga nisbatan 2024 yilgacha bojxona bojining qo'llanilmayotgani tovarlarning sotuv narxini pasaytirishga imkon berdi. Buxoro shahridagi yirik savdo tarmoqlarida ham narx-navolar kamayganini osongina ilg'ash mumkin. Tadbirkorlar tomonidan har bir mahsulotdagi yorliqlarga narx-navo pasaygani bilan bog'liq ma'lumotlar aniq va ravshan belgilab qo'yilgan. Import qilinayotgan tovarlar, ya'ni mevalar, tez buziladigan oziq-ovqatlar, ayniqsa sut, go'sht va qandolat mahsulotlari orasida narxlarning 40%gacha pasayganini ko'rish mumkin. Xuddi shu kabi ijobiy holat choy, kofe, guruch, un, o'simlik yog'i kabi asosiy iste'mol tovarlarida ham qo'llanilgan. Muborak Ramazon oyida iftorlik dasturxoni uchun oziq-ovqat xarid qilayotganlardan birini suhbatga tortamiz. Albatta o'zgarish sezyapman, chunki men tez-tez savdo qilaman. Bugun kelib, haqiqatan ham juda ham katta bir narxlarning tushgani, arzon bo'lgan mahsulotlarni ko'rib, juda ko'p, masalan, 50%gacha farq qilayotganlari bor. Masalan, sut va sut mahsulotlarini ko'rdim, yogurtlar olaman farzandlarimga, nevaralarimga. Haqiqatan ham narxlari juda ham oldin, masalan, o'shani 12 mingga olgan bo'lsam, hozir 5 mingga olyapman. Bu juda ham yaxshi narx. Meva-chevalarni ham hozir xarid qildim. Meva-chevalar narxi ham ancha arzon, 30%ga, 25%ga arzon. Bular muqaddas Ramazon oyida xalqimizga qilingan bir yengillik deb o'ylayman va mana shunday ezgu amallar davom etaversin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Xonadonlarimizda farovonlik bo'lsin. Bugungi kunda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, asosiy turdagi iste'mol tovarlari narxini o'sishiga yo'l qo'ymaslik har qachongidan da muhim. Negaki yer yuzida iqlim o'zgarishi natijasida yuz berayotgan tabiiy ofatlar, suv tanqisligi, qurg'oqchilik kabi vaziyatlar oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishni tobora qiyinlashtirmoqda. Oqibatda dunyo oziq-ovqat bozorlarida taqchillik yuzaga kelib, narx-navo oshayotir. Mamlakatimizda esa o'z vaqtida ko'rilayotgan bunday chora-tadbirlar inson qadri uchun tamoyilning amaldagi ifodasi bo'lib xizmat qiladi.